73. Ögdülmüşnün ötüp ketken hayatığı içinip tavı kılgallıqı eytilidi. Ögdülmüş şundaq dedi. Men behut halda şatlanıp yürüdüm. Hayatım gaflet içide behuda öttü. Hayat kuş kuvveti mendin ketmekte. Tetiklikimni yo'qitib, qo'limga hasa almoqdaman. U pushaymon qilib dedi. Esit, kunlarim o'tib ketdi. Ömrüm tugamakda, kechilarim qariyishga boshladi. Men kalidek nozu ne'matlarni yedim. Bilib bilmay bir kalidek yaşadım. Yana dedi. Men behud holda o'ynab kulib yurdim. Kunlarimni behuda o'tkazib etdim. Mendin yigitlikning kuch quvvati ketdi. Endi köyüp tutab yigitlikka echinaman. Hayotlik ojuqdi, o'lim yaqinlashdi. O'limga chora yo'q, uningdan qutulish yo'limi yo'q. Chechim shunqor paylardek kulrang tusga kirdi. Saqalim ko'zida g'azang bo'lgan gul bargiga aylandi. 32 tishim oq unchidek edi. Endi yipi üzülüp bir-birlab chechildi. Ko'zlarim bir kunlik yerni ko'ratdi. Endi xiralashdi, oldimdagi kishini ko'ranmayman. Quloq tutsam yiroq ovozlarni anglaytdim. Bugun qo'l bilan ishorat qilib so'zlashadigan bo'lib qoldim. Beshim quzg'un tusidek qop-qora edi. Endi boshqa oqqu qo'ndi, yeshim yetildi. Endi men Xudo oldiga qaytadigan bo'ldim. Gunohlarim uchun faryod chekib yig'lashim kerak. Men Xudo oldiga boradigan bo'ldim. Gunohlarim uchun o'zri so'rashim kerak. Endi yaramas ishlarni tashlab, ko'nglimni bulg'un ishlardan pok qilishim kerak. Ögdülmüş o'rnidan turib tavba qilmoqchi. Xudoga sig'inib gunohlarini tilamoqchi bo'ldi. Lekin o'ylanib qoldi va shundoq dedi. Oldiramay. Oldirang'uliq ziyonliqdir, undaq qilmay. Oldi bilan bu ish ustida maslahat deshish kerak. Yaramas ishlarni o'zimdan chatlashtirishim kerak. Har qanday ishni maslahat bilan bilib qilish kerak. Maslahat qilmaganlar ishdan zarlanib pushaymon qiladi. Söz mahirlari nima degan angla. Har qanday ishda maslahat yaxshi choradir. O'z yaqinlaring bilan maslahatlashish kerak. Maslahat bilan har qanday ish rivoj topadi. Maslahatlashsa kishi o'z ishini o'ngshaydi. Maslahatlashmagan kishi oxiri pushaymon qiladi. Men endi qarindishimning huzuriga boray. Uningga bu ishlarimni maslahat qilay. Yaraydi desa, men bu ishlarni qilay. Bo'lmaydi desa, maslahatim o'z joyida qolsin. Kishi o'z ishini o'zi to'liq ko'rib bilinmaydi. Boshqalarga tushuntirib aytish kerak. Maslahatlashsa kishining bilimi kengayadi. Maslahatga bilim qo'shilsa, qo'l uzun bo'ladi. Maslahatlashgan kishi nima deydi angla. Kishi o'z ishini maslahat bilan tuttiradi. Nimish qilishing haqida kishilar bilan kengash. Kengashmaydigan kishiga qaytilma, yiroqlash. Qandaqli ishni qilmoqchi bo'lsang, kengashib andin qil. Tilak orzularingni kengash bilan amalga oshir. Oqshimi yetib qoldi, atiganda turib tahorat oldi. Etini minib Alik huzuriga bordi. Ruxsat so'rab Alikning oldiga kirdi. Alik uni hurmat qilib o'rin ko'rsatdi. Ögdülmüşning Alikka savoli. Alik bayon qilib dedi: "Men bugun qarindishimni qizg'in ziyorat qilmoqchiman. Agar ijozat berilsa, u yerga borsam, ziyorat qilib ondan qaytib kelsam." Alikning Ögdülmüşga javobi. Alik dedi: "Bag'in, mendan uningga salom yetkazib qo'y, ey komil bilimlik. Xudoga ixlos bilan ibodat qilgan paytlarida duoda meni unutmasin. Xudodan gunohlarimni tilasin.
Dua bilan Xudo gunohlarimni kechirsa ajab emas. O'gdilmish xo'p deb u yerdan chiqdi. Uyga yetib keldi, chiroyi ichildi. Dunyo yuzi oltin rangiga kirdi. Quyosh yoqut rangini zafronga o'zgartdi. Osmon qopqini turib yuzini qaraytdi. Barcha kishilarning ko'zini bog'ladi. Namoz o'qidi, to'shakka kirib yotdi. Biroz hordiq elib, xeyli uxladi. Ba'zida uxladi, ba'zida o'yg'oq xiyol surib yotdi. Xiyoli uni yotqizmadi. Yana o'rnidan turib ketdi. Yana to'shak silib yotdi, uzun uxladi. O'zi yolg'izlikda cho'chib uyg'onib ketdi. Keyin ikkili ko'zi zodi yumilmadi. Xiyol surib o'yg'oq yotdi, o'zi zerikdi. Qarasa, sharqdan qora qush chiqib, ushqunga o'xshash yerdan ko'tarilishga boshladi. Keyin yildirik bilan ayg'ir yo'ridi. O'zidan belgi berib, arantir sapki tizildi. Sukich o'rlab osmonga ko'tarildi. Sura ibrini o'qib sayrashga boshladi. Sharqqa qaradi. Quyosh beshi ko'tarilibdi. Yerdan yuqoriga qarab o'rlabdi. Quyosh sho'lasi putoqlanib nayzadak yuqoriga yeyildi. Osmon yuzi cho'g'dak yolqulladi. Dunyo so'yimlik yor kulkisidek yo'rib ketdi. Qayg'ular yo'qolib, shodlik boshlandi. O'gdilmish o'rnidan turdi. Tahorat elib namoz o'qidi. Etini mindi va taqqa qarab yuzlandi. Berib etidan tushdi, darvozani qoqdi. Qerindishi ibodatini qo'yib darvozani ochdi. O'gdilmish uni ko'rib salom qildi. O'dg'irmish salomiga javob yondirdi. Qo'l tutishib uyga kirishdi. Qerindishi so'z boshlab shundoq dedi. O'dg'irmishning o'gdilmishga savoli. Ey qerindishim, nima uchun kelding so'zla? Sen bilan ko'rishgili teğe bir oymi bo'lmadi-ku. Ko'nglingni tushkunrak ko'ryapman. Qizil yuzingmi sarg'ayib qolgandek turadi. Qandoq qayg'u keldi, holingni chuk. So'zingni menga ayt, ig'iz och. O'gdilmishning o'dg'irmishga javobi. O'gdilmish javob berib dedi. Ey qerindosh, zaman o'qi ko'ksimga tagdi, dilimni yaraladı. Zaman pand nasihat berib ko'zni ochsa, o'lgan ko'ngilmi tiriladikan. G'aflat qog'inim uchun ko'nglim uyquda edi. Zaman nasihati meni uyg'otdi. Ko'ngil ko'zi bilan qarab, o'zimni sinab ko'rdim. To'g'ri yo'ldan ozg'onligimga ajablandim. Hayot oxirlashdi, yukim ig'irlashdi. Gunohlardan qaytish paytim keldi. Hayotim davomida kishilarga xizmat qildim. Xudoning ibodati qilib qoldi, bexud bo'lib uxladim. Dunyo o'tiyverdi, hayotmi o'tiyverdi. Qara, bu dunyo qoladi, hayot tugaydi. Yashash uchun dunyoga intildim. Ömrüm oxirlashdi. Endi bu past dunyo nimaga kerak? Shuningdek, bugungi kunimni o'tyapti. Kelgusi tunimga erisha olamanmi? Chechim kuzdagi gul bargidek g'azon bo'ldi. Soqilim shunqar yipidek kumush tusga kirdi. Men atki tayyorligimni qilishim kerak. Oxiratlik ishlarim tayyorlansin, ey aqlliq. Buningga taqlidan munu so'z aytilgan. Bu so'zga amal qil, ey ko'ngli-tuz. O'tgan hayotimga pushaymon qilaman. Qolgan kunlarim qanchlikkin, ey oy yuzlikim. Eset, yigitlik kunlarim behuda o'tdi. Endi kelgusi tunim behuda bo'lmasin. Bilimlik, zerak kishi menga shundoq dedi. Ati bo'ladigan ishga bugun tayyorlik qil. Behud bo'lma, ibodat ishlarini bugun qil. Bugun qilsang, atiki ishing hozirlangan bo'ladi. Qoladek yeb ichib bekor yurdim. Endi o'zimni osh tashnolikqa salay. Vujudim ko'p nozu ne'matlarni yeb samridi. Payt keldi,
Bugün onu o'riqlatishim kerak. Ko'p halovatda yashadi. Tiliginichi bo'ldi. Endi bugundan boshlab o'ri tursin. Nurg'un kishilarni o'ziga dushman qildi. Ularni xushal qilay, tadbirini ko'ray. Kishilarga ko'p qo'l tekkizdim, til surdim. Bugun tilim ular uchun o'zri so'rasin. Men uzun vaqt kishilarni ayblab yurdim. Endi o'zimni ayblay ay aziz. Men egamdan qochgan, yomon qochqonman. Bütün barliqim ko'p gunoh qilibdi. Bugun tova bilan o'zimga yanay. O'zimni tushunay. Egamdan o'z gunohim uchun o'zri so'ray. O'lim yoqamni tutmasda ibodat qilay. O'lim yepsa ibodat qilinmay qoladi. Bilimi bak cho'nqur kishi nima deydi angla. U sana nasihat qilyotidi ay dili qattiq. O'limdan burun paylingdan qayt, o'zingni yig'. O'lim yepishqanda foydasiz pushaymonni qilma. O'limingni unutma, tavbaga hozirlan. Bexud bo'lma, o'lim kelib bir kuni yaqindan tutadi. Yigitlik mezgilingda ibodat qilib ol. Qiyrilik yetib kelganda hamma kuch-quvvat ketadi. Hayotni qadrla, oldirab ibodat qil. O'lim yaqinni tutmasda diqqat qil, sagak bo'l. O'lim yetib kelmasda sagak bo'l, o'zingni saqla. O'lim yetib kelsa, sagak bo'laman deyishning foydasi yo'q. Mana endi u yerdan chiqib sening oldinga keldim. Yaxshi o'ylab bu ishga maslahat bergin. Sen mening mehribon qayrindishimsan. Buning amali qandoq? Menga aytib ber, ey qahramon.